Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. O'g'limning maktabidan qo'ng'iroq qilib test kelishimni aytdi. Maktabga borganimda o'g'limni behush holatida tez yordam mashinasiga olib chiqayotganini ko'rdim. O'qituvchisi qo'rqib ketganidan duduqlanib, Botirjon hozirgina o'rtoqlari bilan o'ynab yurgandi. To'satdan hushdan ketib yiqildi. Qolganini eshitmadim ham. Velosipedimni uchirgancha kasalxona tomon oshiqdim. Borganimda shifokorlar o'g'limni o'ziga kelganini, hozirda asab kasalliklar bo'limiga yotqizganini aytishdi. Uni ko'rishdan oldin to'g'ri bosh shifokorning xonasiga bordim. Eshikni taqillatib, "Kirsam maylimi, doktor? Men hozirgina olib kelishgan bemoringizning dadasiman" deb xonaga kirib o'zimni tanishtirdim. "Kiring, kiring. Qani, bu yoqqa o'tiringchi" degancha menga joy ko'rsatdi. "Xo'sh, siz bemorning dadasi, shundaymi?" "Ha, doktor. O'g'limga nima qilibdi? Nega kasalxonaga yotqizishdi?" "Avvallari ham xuddi shunday o'zidan ketib qolish holatlari kuzatilganmidi?" "Yo'q, doktor, hech qachon bunday bo'lmagan. Agar bo'lganida buni bilgan bo'lardim." "Ko'nglingizni cho'ktirmang, bardamroq bo'ling. Sizga noxush xabarim bor." Doktorning "noxush xabarim bor" degan gapidan yuragimga qo'rquv kela boshladi. Tezroq nima gapligini bilgim keldi. "O'g'lingizni hozir miyasini rentgen qildik. Bizning aniqlashimizcha miyasida o'simta bor." "Bu nima degani, doktor? Iltimos, menga ochiq-oydin tushuntirib bering." "Bu kamdan-kam holatlarda uchrab turadigan kasallik. Qattiq qo'rquv yoki siqilish natijasida miyada o'simta paydo bo'ladi. U sekin-sekin kattalashib, miyadagi asab tolalarini qisib qo'yadi. Natijada noxush holatlar sodir bo'ladi." "Rostdanmi, doktor? Tashxislaringizga ishonasizlarmi? Tuzaladigan kasalmi? Nima qilish kerak endi?" Yuragimda qattiq og'riqni sezdim. Bexosdan "uh" deb yubordim. "Xudodan so'rab olgan yolg'iz farzandimizda axir. O'zingizni qo'lga oling. Hali ko'rmagandek bo'lib ketadi o'g'lingiz. Tuzatsa bo'ladigan kasallik. Faqatgina sizdan ozgina sabr va mablag' talab qiladi. Ayting, doktor, nima qilishim kerak? Qancha pul ketadigan bo'lsa tortinmay aytavering. Hammasini topaman. O'g'lim sog'ayib ketsa bo'ldi menga. Men sizdan pul talab qilganim yo'q. Aytmoqchimanki, bu o'simtani jarrohlik yo'li bilan olib tashlash mumkin. Jarrohlik amaliyoti uchun dori-darmon sotib olish kerak. Dorilar esa anchagina qimmat. Keyin yana bir narsa. Bu jarrohlik amaliyotini tajribali professor doktorlar amalga oshirishi mumkin. Buning uchun bizda zamonaviy jihozlar yetishmaydi. Shuning uchun o'g'lingizni zudlik bilan poytaxt kasalxonasiga olib borishingiz va o'sha yerda jarrohlik amaliyotidan o'tkazishingiz kerak." "Nima? Poytaxtga olib borish dedingizmi? Shunchalik og'irmi, doktor?" "Doktorlar tili bilan aytganda, o'g'lingizda miya raki boshlangan. Uni tezkor holatda jarrohlik yo'li bilan tuzata olmasangiz, keyin juda yomon holat ro'y berishi mumkin." "Miya raki? Doktor, hammasini bajaraman. Qancha mablag' talab qilsa shuncha topaman. Aslida bir tashkilotda oddiy ishchi bo'lib ishlayman. Maoshim ham o'zimga yarasha. Birinchisidan ikkinchisiga arang yetkaza olaman. Lekin o'g'lim uchun har narsaga qodirman. Qayerdan bo'lmasin pul topaman" deb o'zimga so'z berib kasalxonadan uyga qaytdim. Shom vaqti, atrof g'ira-shira, velosipedimda uyga borarkanman, onasiga nima deb tushuntiraman? O'zi anchadan beri kasalmand bo'lsa, buni eshitib kasali battar avj olmaydimikin? Doktorning gapidan kattagina pul topishim kerakka o'xshaydi. Qayerdan topsamikin shuncha pulni? Qarindosh urug'imdan so'ray desam, ularni ham ahvoli maqtagudek emas. Axir kim ham berardi menga shuncha pulni? Qo'ni qo'shnilarniki yodga olmasam ham bo'ladi. Oddiy tuz so'rab kirganda ham "uzr, tugab qolibdi, qaramabmiz" deyishdan nariga o'tmaydi. Lekin baribir qayerdan bo'lmasin pul topishim kerak. Yo uyimni sotuvga qo'ysammikan, yoki garovga qo'yib, birortasidan qarz olsammikan. Shularni o'ylab qishlog'imga ham kirib kelganimni sezmabman ham. Hayolga cho'mib, ro'paramdan kelayotgan epika mashinasini ko'rmay qolibman. Sal bo'lmasa unga urilib ketayozdim. Mashina haydovchisi qorong'uda chiroqlarini yoqib, signal chalgancha menga baqirib ketdi. "Hoy, esingni yeganmisan? Ko'zingga qarasang bo'lmaydimi? Yo joningdan to'yganmisan?
ovozi tanish, kimnidir eslatdi. Darhol velosipedimni chetga olib, simyog'ochga suyab uni yoniga bordim. "Iye, Umidjon o'rtoq, senmisan? Tanimabman, uzr. Ha, kech bo'lganda xayol surib qayoqdan kelyapsan? Hoy, nohoy ishdan bo'lsa kerak. Hali qarab tur, senga atab ishxonangda haykal qurishadi", deb yaqinlashdi o'sha odam. E'tibor berib qarasam, sinfdosh do'stim. "Bormisan o'rtoq, onangni ziyorat qilay deb bir kelibsan-da bizni qishloqlarga" degancha u bilan quchoq ochib salomlashdim. 10 yil birga o'qigan sinfdoshim Salohiddin ekan. U hozir shaharda savdo bilan shug'ullanadi. O'zi maktabda juda aqlli bola edi. Mana yaxshigina savdogar bo'ldi. Shaharda 5-6 ta do'koni bor. Salomlashib bo'lgach, bir-birimizdan hol-ahvol so'radik. "Ha, o'rtoq, xomush ko'rinasan. Tinchlikmi? Biror nima bo'ldimi? Ozgina e'tiborsiz bo'lganimda seni urib ham yuborardim." "Ey do'stim, nimasini aytasan" degancha bo'lgan voqeani unga gapirib berdim. "Ha, yomon bo'libdi. Lekin sen hech ham tushkunlikka tushmagin, do'stim. Alloh umri bilan bergan bo'lsa, o'g'ling tezda sog'ayib ketadi. Qolaversa, mana men bor. Qo'limdan kelgancha senga yordam beraman." O'rtog'imning bu gaplaridan ko'nglimga yorug'lik kirdi. Undan xursand bo'ldim. Lekin uni davolatishga hech vaqoim yo'qligini aytgani xijolat bo'ldim. Unga aytsammikin yoki yo'qmi deb o'ylab turganimda xayolimni o'rtog'imning gapi bo'ldi. "Hozir uyinga borib yaxshilab damingni ol. Nima bo'lganini kelinga ham ayta ko'rma. O'ylab siqilmasin. Sen bilan ertaga azonda ko'rishamiz." Shu gapdan keyin u bilan xayrlashdik. U nima qilmoqchi o'zi? Balki ertaga menga 3-4 so'm yordam qilar. Uyga kelib xotinimga o'g'limiz bugun o'rtog'inikida mehmonda qolishini va undan xavotir olmasligini aytib xonamga kirib ketdim. Ko'zimga sira uyqu kelmadi. Tonggacha o'g'limni sog'ligidan qayg'urib chiqdim. Erta tongga yaqin ozgina ko'zim ketibdi. Xotinimning dadasi, "Turing, tashqarida o'rtog'ingiz sizni chaqiryapti", deb aytgan gaplaridan uyg'ondim va yuz qo'llarimni yuvib ko'chaga chiqdim. "Kel o'rtoq, uyga yur. Uyni qo'yib tur. Narsalaringni yig'ishtirib tez chiq. Botirjonni kasalxonadan olib poytaxtga jo'naymiz." Bu gaplardan hayron bo'lib bir o'rnimda qotib qoldim. "Axir sen, axir meni hozir senga bergani va qolaversa operatsiya qildirgani pulim yo'q-ku. Buldan tashvish qilma. Tez bo'l, kech qolamiz." O'rtog'imning menga ko'rsatayotgan yordamidan boshim osmonga yetgancha xursand bo'lib uyga kirdim va xotinimga, "Onasi, tezda meni narsalarimni tayyorlab bergin. Do'stim bilan 1-2 kunga shaharga ketyapmiz. Ha, aytgancha, yo'l-yo'lakay Botirjonni ham olib olaman. U ham bir shaharni aylanib kelsin." "Voy, nimaga hech nimadan hech nima yo'q? Qanday qilib?" "Ha, shunaqa bo'lib qoldi. Tez bo'l, imillamay", deb yubordim xotinimning so'roqlaridan biroz jahlim chiqib. Do'stim bilan o'g'limni kasalxonadan olib poytaxtga yo'l oldik. Avvaldan tayinlab qo'ygan shekilli, u yerning katta shifoxonasida professor shifokorlar bizni kutib olib, tezda o'g'limni tegishli joyga yetkazishdi. Aytilgan jarrohlik amaliyoti ko'ngildagidek o'tdi. Rostdan ham dorilari juda qimmat ekan. Shifokorlar yozib bergan dorilarni o'rtog'im hech ikkilanmay menga ko'rsatmagan holda yetkazib berib turdi. Menga ko'rsatayotgan xizmatlaridan to'g'risi juda hayron qoldim. Nima uchun shuncha ishi bo'lishiga qaramay men bilan poytaxtga keldi? O'g'limni oyoqqa turgazish uchun jonini Jabborga beryapti. Nima uchun? Men hijolat bilan so'ramoqchi bo'lsam, darhol gapimni bo'lib, "Sening ishing bo'lmasin. O'g'ling sog'ayib ketsa bo'ldi. Puldan hech ham hijolat bo'lma. Pul topiladi, do'stim. Qachondir imkoning bo'lsa qaytararsan. Lekin bu senga qarz deganim emas", deydi. Unga ming bora rahmatlar aytdim. O'g'lim ham sog'ayib, ko'rmagandek bo'lib ketdi. O'rtog'imning menga qilgan ishlaridan hayratlanaman. Nahot shuncha xotamtoy bo'lib ketgan bo'lsa, axir naq 20 million sarfladi-ya. Bunga nimadir sabab bo'lishi mumkin-ku axir. Ko'nglimni to'xtovsiz o'rtayotgan shubha gumonlarga oydinlik kiritish maqsadida shaharga yo'l oldim. Shaharning qoq markazida joylashgan ofisini topib bordim. "Iye, kel o'rtoq, yana nima bo'ldi? Qaysi shamollar uchirdi biz tomonlarga? Ish qilib o'g'ling soppa-sog'mi?" yana hazillashib salomlashdi do'stim. "Ha, do'stim, sening shamoling.
hammasi joyida. Rahmat senga do'stim. Og'ir ahvolda qolib, tushkunlikka tushgan vaqtimda sen menga katta ko'mak berding. Afsus, qo'lim kaltalik qilib, menga ko'rsatgan xizmatlaring evaziga hech nima bera olmayapman. Eh, do'stim, namuncha ko'ngilchang bo'lmasang. Senga aytgandim-ku, hammasini unut deb. O'g'lingni oyoqqa turg'azish uchun bu mendan o'g'lingga xayr, o'ylama bularni. Ha, rahmat do'stim. Sendek do'stni menga bergan Allohga ming bora shukr. Agar sarflagan xarajatlaringni qaytara olish qo'limdan kelmasa, hech bo'lmasa mehnatim bilan qaytaray deb keldim yoningga. Bu gapni boshqa qaytarma. Sen men uchun xizmat qilib bo'lgansan. Xizmat qilib bo'lgansan? Qachon? Qanday qilib? Qo'ymading, qo'ymadingda. Ha, mayli. Endi senga eslataman. Esingda bo'lsa, 6 yil oldin dadamiz olamdan o'tgan edilar. Bevaqt olamdan o'tganligi uchun hammamiz o'sha kuni karaxt ahvolda edik. Mayitni ko'mish uchun qilinadigan udumlarimizni ham unutib, dod-voy solishdan ortmadik. Uyimizga mahalla oqsoqoli kirib keldi va menga hamdardlik bildirib, qabristonda otamni ko'mish uchun joy hozirlanmaganligini, qabr qazish uchun go'rkov amaki kasal bo'lib qolganligini va uni o'rniga hozir hech kim yo'qligini aytgandi. Nima qilishni o'ylab boshim qotib turganida sen orqamdan kelib, go'rkov amaki ko'rsatma berib tursa, o'zing qazib berishingni aytgan eding. Bu ish qanchalik qo'rqinchli va og'ir ekanligini bilib turib, do'sting uchun har narsaga tayyor ekanligingni ko'rsatib, hammani lol qoldirgan eding. O'shanda sen meni otam uchun qabr qazib bergansan. Bu qilgan ishing bilan menga qanchalik sadoqatli ekanligingni namoyon qilgansan. Sendan butun umr qarzdorman, do'stim. O'shandan beri niyat qilib yurgan edim. Shu do'stim uchun nimadir qilishim kerak deb. Mana imkon qadar og'ir kuningda yoningda bo'lib senga yordam berdim. Qilgan ishimdan bilsang, ancha ko'nglim ko'tarildi.